Davlat muttasil rivojlanar ekan, huquq buzarliklarni sodir etish turlari ham murakkablashib boradi. Shu bois bugun mamlakatimizda huquq buzarliklar profilaktikasini samarali tashkil etish va amalga oshirish nafaqat ichki ishlar organlarining, balki huquqni muhofaza qiluvchi barcha tashkilotlar faoliyatining muhim yo'nalishlaridan biri sanaladi. 4-aprel kuni Amudaryo tumani hokimligining katta majlislar zalida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi boshlig'i o'rinbosari polkovnik Oybek Kamolov ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda tumandagi fuqarolar yig'ini raislari, profilaktika inspektorlari, hokim yordamchilari, xotin-qizlar faollari hamda yoshlar yetakchilari ham ishtirok etishdi. Yig'ilishni tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev olib bordi. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, O'zbekiston Respublikasi kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi, O'zbekiston Respublikasi yoshlar siyosati va sport vazirligining 2023 yil 30-mart kungi obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida respublika mahallalarida xavfsiz muhitni yaratish mexanizmlarini belgilash to'g'risidagi qo'shma qarorning mazmun-mohiyati keng tarzda tushuntirildi. Unda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi boshlig'i o'rinbosari polkovnik Oybek Kamolov huquq buzarliklarining barvaqt oldini olish va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasidagi islohotlarning bugungi holati, huquq buzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashda mahalla va mahallalardagi yoshlar yetakchilari, hokim yordamchilari, xotin-qizlar faollari hamda profilaktika inspektorlarining o'rni haqida so'z yuritdi. Shuningdek, obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida ishlashni tashkil qilish va uni amalga oshirish mexanizmlari haqida ma'lumot berildi. Bunda avvalo ijtimoiy profilaktika obyekti bo'lgan shaxslar toifasiga bandligi ta'minlanmagan, mehnatga layoqatli va doimiy daromad manbayiga ega bo'lmaganlar, alkogol, qimor, tavakkalchilikka ruju qo'ygan yoshlar, nizoli oilalar hamda boshqa salbiy illatlarga ega bo'lgan shaxslar kiritilishi aytib o'tildi. Endilikda mana shunday fuqarolarni barvaqt aniqlash va ularning jinoyat yoki huquq buzarlik sodir etishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida profilaktika inspektori aholini xonadonbay va fuqarobay o'rganishi zarurligi ta'kidlandi. Mahalla raislari va xotin-qizlar faollari o'z mahallasidagi nizoli oilalar bilan muntazam ravishda muloqotni yo'lga qo'yishi, ularni yarashtirishga erishishi lozimligi ham qayd etib o'tildi. Ta'kidlanganidek, hokim yordamchisi bandligi ta'minlanmagan aholining ish bilan band bo'lishiga, doimiy daromad manbayiga ega bo'lishiga ko'maklashishi zarur. Yoshlar yetakchisi esa yoshlar bilan tizimli ravishda ishlashishi, ularning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazib, har xil qimor o'yinlari va alkogol mahsulotlariga ruju qo'yishining oldini olishi zarur. Qoraqalpog'iston Respublikasida yangidan tatbiq qilinayotgan huquq buzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish, ichki ishlar organlarining, fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlari bilan o'zaro hamkorlik to'g'risida imzolangan mahallalarda xavfsiz muhitni yaratish mexanizmlarini belgilash to'g'risidagi qo'shma qarori, o'ylaymizki, mahallalar obodligi va osudaligi, fuqarolar xavfsizligini ta'minlashda muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Bahor faslining 2-oyida Xalqaro bolalar kitobi kuni munosabati bilan dunyo miqyosida turli tadbirlar, yirik kitob yarmarkalarining o'tkazilishi an'ana tusiga kirgan. Yurtimizda ham bu kun keng nishonlanadi va turli tadbirlar o'tkaziladi. Shu munosabat bilan Amudaryo tumanidagi 36-sonli maktabning boshlang'ich sinflari ishtirokida Kitobim qo'limda deb nomlangan ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil qilindi. Maktabning boshlang'ich sinf o'qituvchisi Zulxumor Jamolova hamda 3-V sinf o'quvchilari tomonidan o'tkazilgan ushbu tadbirda maktab direktorining ma'naviy ma'rifiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Vahobjon Davletov, boshlang'ich sinflar uslub birlashmasi rahbari Nasiba Bobojonova hamda boshlang'ich sinf o'qituvchilari va o'quvchilari qatnashishdi. Tadbirni maktab direktorining ma'naviy ma'rifiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Vahobjon Davletov ochib berdi va xalqimiz, millatimiz ilm-fanni, kitobni, kitobxonlikni azal-azaldan qadrlab kelganini, ajdodlarimizning qadim davrlarda ham kitobxonlik davralari, mushoiralar, olimu fuzalolar ishtirokidagi kechalar tashkil etganlari, dostonlar asosida baxshilar, oqimlarning aytishuvlarini uyushtirganlari haqida so'zladi.
Bularning hammasi xalqimiz ma'naviyatini yuksaltirishga xizmat qilganini aytib, o'quvchilarni kitobxonlikka da'vat qildi. Tadbirda ishtirok etgan maktab kutubxonachisi Nazokat Sadullayeva ham so'zga chiqib, bolalarga sifatli kitoblar yetkazib berish uchun ijtimoiy ahamiyatga molik loyihalar amalga oshirilayotganini, natijada bolalar ko'ngliga tez va oson kirib boradigan kitoblar dunyo yuzini ko'rayotganini ta'kidladi. Shuningdek, kitob o'qigan bola aqlli va bilimli bo'lishini, hamisha to'g'ri yo'lni topa olishini, dunyo ilmlarini to'liq egallasa, fozil insonlar bo'lishini aytib o'tdi. O'quvchilar kitoblar haqida maqollar, tez aytishlar va qiziqarli ma'lumotlar aytib tadbirni davom ettirishdi. Berilgan ma'lumotlar orqali o'quvchilar kitoblarning ko'p yillar ilgari paydo bo'lgani, dastlab loydan, keyinchalik hayvon terlaridan mum surtilgan taxtachalar tayyorlangani, yillar o'tishi bilan kitob bosib chiqarish takomillashib borganini bilib olishdi. Kitoblarning bebaho boylik, bilim manbai ekanligi, tafakkurni yuksaltiruvchi, baxt keltiruvchi ushbu boylikni qadrlash lozimligini yanada chuqur anglashdi. Shundan so'ng ikki o'quvchi tengdoshlarga turli topishmoqlar berib, javobini to'g'ri topgan o'quvchilarni shirinlik bilan siylashdi. O'yin tarzida quvnoqlik bilan o'tkazilgan ushbu qismda o'quvchilar topishmoqlarni to'g'ri topishga harakat qildilar. Tadbir davomida o'quvchilar faol ishtirok etib, kitob va bilim haqida she'rlar aytishdi. Qo'shiqlar kuylab, ajoyib raqslarga tushib, tadbirga xushnudlik baxsh etishdi. Ayniqsa o'quvchilarga Temurbek Baxtiyorov hamda Niyatulla Yangiboyev ifodali aytib bergan she'rlar, qiziqarli ma'lumotlar juda manzur bo'ldi. O'quvchilarni kitobxonlikka da'vat etish, kitoblarning qadrini, o'rnini anglatish maqsadida o'tkazilgan ushbu tadbir juda qiziqarli o'tdi. Bugun yurtimizda kitob nashr qilish va kitobxonlik davlat siyosati darajasida e'tirof qilinmoqda. O'sib kelayotgan yosh avlod qalbida kitoblarga va kitobxonlikka mehr uyg'otish, qiziqishlarini oshirishda bu kabi tadbirlar muhim ahamiyat kasb etadi. Oilada dunyoga kelgan farzandning kelajakda qanday inson bo'lib voyaga yetishi ota-ona, maktab ta'lim tarbiyasiga bog'liq. Ularning uyg'un tarbiyasi orqali yosh norasidada shakllangan xarakter kelgusida uning jamiyatdagi o'rnini belgilab beradi. Ha, shunday. Boyovul mahallasida yashovchi mavsumiy ishchi Nurlan Umrzoqov va ayoli Shahnoza Berdiyevalar oilasida dunyoga kelgan ilk farzandining jismida nuqsoni bo'lsa-da taqdirlardan nolimadilar. Nega bunday bo'ldi deb noshukurlik qilmadilar. Aksincha ko'nglini o'ksitmay o'g'lini aqlli, intiluvchan, sabr va bardoshli qilib voyaga yetkazishga intildilar. 2022-yilning dekabr oyi 5 tashabbus paralimpiadasi sport musobaqalarining final bellashuvlari Amudaryo tumanidagi 16-sonli maktabning sobiq o'quvchisi, Toshkent axborot texnologiyalari universitetining Nukus filiali kompyuter injiniering fakulteti dasturiy injiniering yo'nalishi 2-bosqich talabasi Nursulton Sariboyev hayotida o'chmas iz qoldirdi. U ushbu musobaqada stol tennisi bo'yicha para sportchilar orasida quyi bosqichlarda g'olib chiqib, final bosqichida kuch sinashdi va g'oliblikni qo'lga kiritdi. Bu bilan Nursulton hech kimdan kam emasligini, tinimsiz mashqlar davomida qanchalik mahoratga ega bo'lganini, o'z oldiga qo'ygan maqsadi chempion bo'lish uchun nechog'lik sabot matonat bilan intilganini amalda ifoda etdi. Stol tennisi. Bir qarashda osondek tuyuladigan kichik kaptok va raketkalar bilan stolda o'ynaladigan bu sport turi aslida sportchidan o'tacha qonlikni, ziyraklikni va butun fikr va zikrini o'yinga qaratishni talab qiladi. Nursulton Sariboyev 5 tashabbus paralimpiadasi sport o'yinlaridagi g'alabasini osonlikcha qo'lga kiritgani yo'q. U 16-sonli maktabning 5-sinfida o'qib yurgan vaqtlarida uylarga yaqin joylashgan tuman bolalar o'smirlar sport maktabining Chordara mahallasida joylashgan bazasidagi stol tennisi guruhiga qatnay boshladi. Bu yerda unga yosh murabbiy qiz Hamida Rajabova ushbu sport turi sir asrorlarini qunt bilan o'rgatdi. Nursulton 15 yoshga yetganda Qoraqalpog'iston Respublikasi miqyosidagi musobaqalarda qatnashib, stol tennisi umidli sportchisi ekanligini ko'rsata oldi. Lavhamiz qahramoni maktab Amudaryo kasb hunar kolleji o'quvchisi bo'lgan davrlarda turli musobaqalarda yuqori natijalarga erishib, turli medallar, diplom, faxriy yorliqlarni qo'lga kiritdi. U nafaqat stol tennisi, balki futbol, voleybol, taekvondo, yugurish kabi sport turlari bo'yicha ham ko'pgina musobaqalarda g'oliblikka erishgan.
Nursulton so'nggi 1 yil ichida para taekvando bo'yicha Qoraqalpog'iston chempionatida 2-chi o'rin, yugurish bo'yicha yangi nafas marafonda para sportchilar orasida 2-chi o'rin va boshqa yana ko'plab musobaqalarda yuqori natijalarni qayd etdi. 5 tashabbus paralimpiadasi sport musobaqalaridagi natijasi esa barcha amudaryoliklar uchun quvonchli voqea bo'ldi. Nursulton ushbu musobaqalarning mamlakat bosqichi final o'yinida g'alaba qozonib, O'zbekiston chempioni bo'ldi. Men Rajab Vahanida, Hamdara tumani bolalar o'smirlar sport maktabida 2013 yildan buyon stol tennis murabbiyi sifatida ishlab kelmoqdaman. Shu yillar davomida ko'plab shogirdlar chiqarishga erishdim, chempionlar chiqarishga erishdim. Shu jumladan atab aytadigan bo'lsam, Sarbayev Nursulton 2022 yil dekabr oyida 5 tashabbus olimpiadasida avvalo tuman bosqichida, keyin respublika bosqichigacha faxrli birinchi o'rinlarni egallab chempion bo'lishga erishdi. Bundan tashqari ham ko'plab shogirdlarim O'zbekiston, Qoraqalpog'iston Respublikasi chempionatlarida, kuboklarida g'olib bo'lib kelmoqda. Bizlarga bu sharoitni yaratib bergan tumanimiz hokimiga, sport maktab direktoriga, o'zim nomidan, shogirdlarim nomidan katta rahmat aytaman. Men bu yutuqlar bilan albatta cheklanib qolmayman. Xudo xohlasa shogirdlarimni yanada ko'paytirib, yanada chempionlarni ko'proq chiqarishga harakat qilaman. Ha, hayot doim bir maromda davom etmaydi. Ba'zida uchraydigan muvaffaqiyatsizliklar tufayli odam ruhini sindirmasligi, umidini so'ndirmasligi lozim. Doim o'ziga ishongan, olg'a intilganlar nurli manzillarga albatta yetadi. Buni Nursulton Sariboyevning hayoti misolida ham ko'rishimiz mumkin. Unda bunday iroda, kuchni tarbiyalaganlar ota-onasi, ustozlaridir. Shu boisdan Nursultonning hayotda sportda erishgan har bir g'alabasi ularni quvonchga belaydi. Oila tarbiya maskani. Nurlan Umrzoqov va Shahnoza Berdiyevalar oila qo'rg'onda voyaga yetayotgan boshqa farzandlari ham intiluvchan dadil. Nursultondan kichigi Madina Nukus davlat pedagogika instituti, Nurjamol Qoraqalpoq davlat universiteti talabalari. Mavsumiy ishda ishlasa-da 3 nafar farzandini birdaniga oliygohlarda o'qitayotgan ota, 16 sonli maktabning 10 sinf o'quvchisi kenja farzandi Quvonchining oliygohga kirishi uchun qo'shimcha darslarga qatnashishini ham ta'minlamoqda. Ota va ona ko'p qavatli uyning torgina kvartirasida ham 4 nafar farzandni ilm-ma'rifatli, ko'ngli toza, odobli qilib voyaga yetkazyapti. Zero ota-ona uchun farzand kamoldan ortiq baxt yo'q dunyoda. Biz ana shunday orzular umidida farzandlarini nurli yo'llarga yetaklayotgan ota-onaga hali barcha yaxshi kunlar oldingizda. Mehnatlaringizning mevasi totli bo'ladi degimiz keladi. Joriy yilgi 5 tashabbus paralimpiadasi sport musobaqalarining para taekvondo o'tiri bo'yicha ilk musobaqalarga qizg'in tayyorgarlik ko'rayotgan Nursultondan esa yangi g'alabalar kutib qolamiz. Mana o'g'limiz shu O'zbekiston chempionat 5 tashabbus bo'yicha shu faxrli birinchi o'rinda qan ekan. Shundan faxrlandik. Mang'atimizning sport federatsiyasiga ham rahmat va shu uning singlimiz Hamidaga ham rahmat. Shu o'g'limizni tennis bo'yicha tayyorlagan uchun deymiz, shu mang'atimizning sporti shu rivojlansin, shu O'zbekistonga chiqsin bari. Chetdan faxrli o'rinlardan olib kelishga netamiz, tilak bildiramiz bari. O'g'limiz ham shu taekvondo hozircha stol tennisidan tashqari taekvondo bilan shug'ullanadi. O'zbekiston marafonlarida ham qatnashdi. Qoraqalpoqda yaqinda o'tgan marafonda faxrli 2-chi o'rinni oldi. Endi xudo xolasa taekvondo bo'yicha aprel ayında o'tadigan O'zbekiston chempionati bor, shuda ham qatnashishga shu aytamiz, tilab qolamiz, faxrlar shu birinchi o'rinlarda olib kelsin deb. Mana prezidentimizga rahmat, 5 tashabbus bo'yicha shu o'g'limiz birinchi o'rinda olganga shu katta 5 tashabbusning xolodinnik bergan ekan. Shu o'qishindan bir televizor Qoraqalpoq nesinde birinchiligidan o'rda bir televizor oldi. Mana Mang'at sport komiteti shu jamoasini nesini rahmat deb qolamiz. Shu ishlarida rivoj bo'lsin. Men 12 yoshimdan boshlab Amudaryo tumani Mang'at shahridagi bolalar o'smirlar maktabida sportning stol tennis yo'nalishiga borganman. Trenerim Rajabova Hamida shu paytda menga tennis mashg'ulotlarni o'tab kelgan.
Hozirda men o'tgan yili prezidentimiz tomonidan tashkil etilgan 5 tashabbus paralimpiadasining parasport turi para tennis sport turi bo'yicha respublika bosqichida faxrli birinchi o'rinni oldim va Qoraqalpog'iston Respublikasida ham birinchi o'rinni egalladim. Hozirgi kunda tumanimizda sportga bo'lgan e'tibor juda katta, shart-sharoitlar ham ancha yaxshi, sport zallarimizda qaytadan rekonstruksiya qilib, yangi jihozlar olib keldi. Buning uchun hurmatli prezidentimizga katta rahmatlar aytaman va Amudaryo tumani bolalar va sport maktabining direktori Charshamaka Tajmuratov va tuman hokimimizga ham o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolaman. Men hozirgi kunda Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Nukus filialida 2-guruh 2-bosqich talabasiman. O'qishdan bo'sh vaqtlarim sport bilan muntazam shug'ullanib turaman. Kelajakdagi orzularim katta, jahon arenalariga, Osiyo arenalariga chiqish niyatlarim bor. Xudo xolasa shu yerga chiqib, faxrli o'rinlarni egallashga va'da beraman. Hamma sportchilarga omad tilayman.